Assalomu alaykum, hurmatli Alfraganus kanalining kuzatuvchilari. Xabaringiz bor, oldimizda milliy sertifikat imtihoni turibdi. Ana shu imtihon ta'sirida biz bugun ushbu videoni ishlashga qaror qildik. Demak, o'tgan imtihonlarda tushgan savollarni tahlili siz uchun yo'llanyapti. Demak, bu videomizda biz Matmuradov Muhiddin do'stimizning biz uchun juda ham qulay ko'rinishda sifatli eng muhimi PDF variantidan foydalanishga qaror qildik. Ular uchun alohida minnatdorchilik bildirib qolamiz. Demak, birinchi savolimiz EQUIP va EQUIP'ga oid ekan va 6, 12 va 6 EQUIP va EQUIP'ni topishimiz kerak ekan. Avvalo 6 ni tub ko'paytiruvchiga ajratamiz. 2 ko'paytirilgan 3. 12 2 ning kvadrati 3. EQUIP'ni topishda umumiysining darajasi kattasi olinadi. Kichigi olinadi, uzr. Umumiysining darajasi kichigi olinadi. Demak, 2 ning birinchisi va 2 ning ikkinchisi kelyapti. Ikkalasi ham umumiy hisoblanadi. Biz 2 ning birinchisini olamiz. Va teng bo'lib qolgan holatda 3 umumiy teng bo'lib qolganda ulardan birini olinadi. Demak, 16 va 12 ning EQUIP'i 6 ga teng ekan. EQUIP'ni hisoblash uchun esa umumiysining darajasi kattasi olinadi. Bizning holatimizda 2 ning kvadrati bu ikkilar ichida va 3 ni olamiz. Natija 12 bo'ladi. Sur'atni tayyorladik. Endi mahrajga o'tamiz. Mahraj 3 va 12 niki ekan. Demak, 3 niki faqat 3 bo'lganligi uchun 3 o'zi tub son. Demak, bularni endi EQUIP'ni topish uchun umumiysini darajasi kichigi olinadi. Demak, ikkalasi uchun ham 2 yo'q bu yerda, 2 umumiy emas, 3 ikkalasi uchun ham umumiy. Demak, 3 ni olamiz EQUIP uchun. EQUIP uchun esa umumiy bo'lganning darajasi kattasi, umumiy bo'lmaganning barchasi. Umumiysi 3, 3 ni oldik va umumiy bo'lmagan 2 ning kvadrati ham olinadi. Natijada bu yana 12 ni beradi. Demak, shu bahonada do'stlar, biz surat va mahrajni hal qilib oldik. 6 + 12 bu suratimiz bo'ladigan bo'lsa, mahrajimiz 3 ko'paytirilgan 12 bo'lar ekan. Mana bu aytilgan qiymatlari o'rniga qo'yib chiqqanimizdan keyingi vaziyat bu. Ana endi hisobni oxirga yetkazib qo'yamiz. Suratimiz 18, mahrajimiz 36, ildizdan 6 chiqadi. Javobimiz 3. 3 degan javobimiz C variantida aksilangan. Ikkinchi savolimiz bu yerda. Kasrlarga oid, eng avvalo qavs ichini ochib chiqamiz va navbati bilan qo'shish hamda ko'paytirish amallarini davom ettiramiz. Demak, birinchisi 18 65 ko'paytirilgan. Xo'p, umumiy mahraj beradigan bo'lsak, qavs ichiga bu yerda endi 41 taqsim 18 17 taqsim 36 umumiy mahrajimiz albatta bu yerda 36 bo'ladi. 36 umumiy mahraj beramiz. Agar 36 18 ga bo'ladigan bo'lsak 2 bo'ladi-yu, 82 bo'ladi. 82 aylagan 17. 82 dan 17 ni ayirsak, ayni payt 65. 65 qisqartirib yuboramiz. 18 bilan 36 ni ham qisqartirganimizda 1 taqsim 2 bo'ladi. Birinchi ishimizda 1 taqsim 2 kelib chiqdi. Demak, mana bu qismimiz 1 taqsim 2 ga teng. Buni belgilab qo'yamiz. Endi ikkinchi qavs bo'yicha gaplashamiz. 26 taqsim 49 1 taqsim 7 bo'lganimizda kasrni teskari yozish shart edi. Bu ikkinchi kasr edi. Xo'p, umumiy mahrajimiz 49 bo'ladi. Bunga bittadan, bunga 7 donadan 26 ga 7 ni qo'shganimizda 33 bo'ladi. 33 49 taqsim 99. Ana endi bu yerda ham qisqartirish ishlar ketadi. Bu yerda 3 va bu yerda 49, 1 taqsim 3. Hammasini hal qilib bo'ldik. Endi birinchi ishimizda 1 taqsim 3 chiqqan bo'lsa, ikkinchi ishimizda 1 taqsim 3 chiqdi. Umumiy qilib bitta qilib yozib qo'yamiz. 1 taqsim 2, 1 taqsim 2, o'rtada 7 taqsim 6 ham bor ekan va 1 taqsim 3. Umumiy mahraj 6 berganimizda, bunga 3 tadan, bittadan, 2 tadan natijada 12 bo'ladi suratda va 2. 2 degan javobimiz C variantga mos kelar ekan. Xo'sh, keyingi savolimiz. Oltin va kumushdan iborat qochmaning og'irligi 1.6.
Oltin O harfi bilan, kumushni K harfi bilan belgiladim. Ikkalasining birgalikdagi og'irligi 1,6 kilogram. Qotishma suvga solinganda 70 gram og'irligini yo'qotadi. Demak, suvga solinganda ushbu qotishma 70% 70 gram og'irligini yo'qotadi. Oltin suvda og'irligining 1/19 qismini, kumush esa 1/10 qismini yo'qotadi. Demak, 1/19 qismini oltin yo'qotsa, 1/10 qismini kumush yo'qotadi. Demak, bularni yig'indisi 70 ga teng bo'lish kerak, chunki 70 gram deb aytildi. Bu yerda kilogram, bu yerda gram. Oltin va kumushning dastlabki og'irligini toping deb aytilgan. Biz sistemadan buni hal qilsak bo'ladi. Xo'p, eng avvalo bu yerdan do'stlar 10 mana buni 10 ga ko'paytirib hal qiladigan bo'lsak, bu yerda gram eslatib o'tamiz. Demak, oltin kumushi yig'indisi 1,6 kilogram. Ana endi bunga ko'paytiradigan bo'lsak, 10/19 oltin va kumush 700 gram. Buni ham gramga agar aylantiradigan bo'lsak, 1060 gram bo'ladi. O'lchovlar bir xil bo'lsin. Ayirib yuboramiz. Maqsadimiz kumushni topish. Demak, ayirsak, oltindan 10/19 ayiradigan bo'lsak, tabiiyki bu yerda 1 bor va 1dan 10/19 ayirsak 9/19 bo'ladi. Oltin teng bo'ladi. Xo'p, 1060dan 700 ayiradigan bo'lsak 360. Yani, tabiiyki buni qisqartirib yuborishimiz mumkin. Buni sal kattaroq harfda yozaylik. Xo'p, 40 bo'ladi. Demak, oltinimiz 19ni 40 ga ko'paytirganimiz, ya'ni 760 gramga tengligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, 760 gram oltin bo'ladigan bo'lsa, tabiiyki kumush uchun 300 gram qoladi, chunki 1060 gramni umuman berishi kerak edi. Xo'p, mana shu sistema yordamida biz misolni hal qila oldik. Endi 4-chi savolga o'tamiz. 4-chi savolda universitetdagi talabalar soni 5000 nafar. 3 yil davomida talabalar soni ketma-ket 3 marta bir xil foizga oshganidan so'ng, ya'ni 5000 nafar 3 marta ham bir xil foizga oshdi. X foizga, X foizga, X foizga 3 yil ham ketma-ket va natija ushbu ko'rinishga keldi. Har yili talabalar soni necha foizga oshgan deb savol berilyapti bu yerda. X kub bo'ladigan bo'lsa va X kub teng bo'ladi 6655 ni 5000 ga bo'lamiz. 6655 ni 5000 ga bo'lsak, avvalo 5 ga qisqartirib olsak to'g'ri bo'ladi. Keling 6655 ni 5 ga qisqartiramiz. Agar 5 ga qisqartiradigan bo'lsak, bittadan 5 1 6 3 bo'ladi va 15 1 qoldi, 15 3 bo'ladi va yana 1. Demak 1331/1000 bo'ladi. Endi 3-chi darajadan olib yuboradigan bo'lsak, chunki x kub shunga teng bo'lyapti. X u holda 11/10 bo'ladi yoki 1/1. Bu degani bizga 110% ga oshgan hisoblanadi. Mana bu son ko'rinishi. Buni foizga o'tkazish uchun shunchaki 10 ga ko'paytir, 100 ga ko'paytirsak yetarli bo'ladi va 110% natijada bizda mana bu yerda 10 degan javobni olsak bo'ladi. Har yili 10%dan oshgan bo'ladi. Chalg'ituvchi berdi 11 ham bor ekan. Aynan mana shu test ishlayotgan jarayonda hushyor bo'lishingiz kerak bo'ladi. Xo'sh, tenglamani yeching deyilgan ekan. Ko'rsatkichli tenglamaga oid misol bu. Tenglikni bu tarafiga 5 ni olib o'tadigan bo'lsak, bizda quyidagi ko'rinish hosil bo'ladi. Ko'paytirilganda asoslar bir xil bo'lsa, darajalarni qo'shish qoidasi esimizda bo'lish kerak. Bu xossadan foydalanib, ikkita asosimiz ham 5 ga teng, asoslarimiz teng bo'lsa, faqat ularning darajasi tengligi. Darajasi teng bo'lsa, bular teng hisoblanadi. O'shaning uchun mana shundan foydalanib hisoblasak bo'ladi. Xo'p, buni bu tarafga olib o'tamiz.
x x minus 3 minus 3x taqsim x minus 3 barobar 1. Endi umumiy maxrajimiz, maxrajlarimiz bir xil, shuning uchun ayirib minus 2x taqsim x minus 3 ko'rinishda olsak bo'ladi va proporsiya qiladigan bo'lsak, bu yer ko'paytiradigan bo'lsak, bu bizga quyidagi tenglamani taklif qiladi. X minus 3. 3 ni bir tarafga, 3x bir tarafga, natija x imiz 1 ga teng bo'ladi. X o'rniga 1 qo'ysak to'g'ri kelar ekan. Keyingi savolga o'tamiz. Bu yerda D javob variantimiz tushib qolgan ekan. D javob variantimiz adashmasam 1 bo'lishi kerak. 6-chi savolimizga o'tib olamiz. 6-chi savolimiz bu qisqa ko'paytirish formulasi. Ko'paytiruv bo'lganligi uchun ularning ildizlarini umumiy qilib quyidagi bitta umumiy ildiz ostida bu qavslarni jam qilishimiz mumkin. Demak, a kvadrat minus b kvadrat formulasini eslatayotgan bo'lish tabiiy sizga. Bu formulaga ko'ra aynan mana shu sonlarning yig'indisi va ayirmasi ko'paytirilganda beriladi. Bizga hozir mana bu ko'rinish berilgan. Biz demak, bu formula ko'rinishiga qaytishimiz kerak bo'ladi. Ildiz 47 ning kvadrati, ildiz 31 ning kvadrati va kvadrat ildizni qisqartirganimizdan so'ng 47 dan 31 ni ayiramiz. Bu bizga 16 ni beradi. 16 dan esa 4 javob chiqqanligi uchun A variantini belgilab qo'yamiz. Xo'sh, mana bu yerda o'ta bir nozik modul qatnashgan va shunga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Do'stlar, mana bu sizga qaysi formulani ishlatyapti? 9 plus 6x plus x kvadrat qilsa ko'paytirish formulasida. 3 plus x ning kvadrati. Demak, bu yerda 9 minus 6x ham bor va bu ham 3 minus x ning kvadratini beradi. Endi shu yerda ko'pchilik nazardan chetda qoldiradigan, ya'ni 9 plus 6x plus x kvadrat bo'lsa, 3 plus x ning kvadrati kvadrat bilan ildiz qisqargandan so'ng 3 plus x deb yozib qo'yadi. Ko'pchilik e'tiborsizlik qilishi mumkin bunga. Lekin bu moduldan chiqadi do'stlar. Demak, modul ko'rinishda yozishimiz shart bo'ladi, chunki ildiz ostidan chiqayotgan ifoda albatta musbat eng kamida 0 bo'lishi kerak. Hozir agar buni olib qo'yadigan bo'lsak, modulni olib qo'yadigan bo'lsak, bu manfiyga ham ketib qolishi mumkin x ning kelish qiymatiga qarab. Ana mana shu narsa bu yerda ahamiyatli va minusligida ham, ya'ni 9 minus 6x plus x kvadratni ham xuddi shu tartibda ishlaganimizda 3 minus x modul ko'rinishda kelishi shart bo'ladi. Xo'p, misolimiz quyidagi ko'rinishda bo'ldi. Demak, 3 plus x 3 minus x modul ostida albatta va bu yerda ham 3 plus x hamda 3 minus x. X ga qo'yilgan talab bor, x 3 dan katta. Demak, ixtiyor bizda, x 3 dan katta bo'lsa, x ning o'rniga 4 olib qo'yib ko'raman. Agar x ning o'rniga 4 qo'yadigan bo'lsam, xo'p, 3 ga 4 qo'shaman, 7, bu modul osti musbat bo'lyapti. 3 dan 4 ni ayiraman, manfiy, demak bu modulimiz manfiy. Modul osti manfiy. Moduldan chiqayotgan natija emas. Modul ostidagi ifodamiz, ya'ni 3 minus x ning o'zi manfiy bo'lyapti. Demak, bu yerda ham xuddi shu narsa takror. Shu narsaga e'tibor beramiz. Demak, birinchisi musbat bo'lganligi uchun 3 plus x, ikkinchisi manfiy bo'lganligi uchun oldidagi manfiy bilan qisq plusga aylanib ketadi, 3 minus x bo'ladi. Va bu yerda ham 3 plus x birinchisi musbat bo'lganligi uchun, ikkinchisi manfiy bo'lganligi uchun minus 3 plus x ko'rinishda yoki shunchaki o'rnini almashtirib qo'yganimiz to'g'ri bo'ladi. Demak, x bilan x ni qisqartirsak, suratimiz 6. 3 bilan 3 qisqartiradigan bo'lsak, maxrajimiz 2x. Ikkalasi ham, surat ham, maxraj ham 2 ga bo'lganimizdan so'ng 3 taqsim x B javob variantimizga mos kelar ekan. Agar bitta modulga e'tiborsizlik qiladigan bo'lsangiz, bu sizni boshqa natijaga chalg'itib qo'yishi mumkin. Trigonometrik ifodalar, demak, ifodani soddalashtirish talab qilingan bu yerda. Hammaga ma'lum bo'lsa kerak, 2 kosinus kvadrat 2 alfamiz hamda ayrilgan 1 birgalikda kosinus 4 alfani beradi. Formulamizda bor edi bu. Demak, kosinus 4 alfani qo'shishim kerak kosinus 6 alfaga. Agar kosinus 4 alfani kosinus 6 alfaga qo'shsam, nima jarayonlar sodir bo'ladi? Bu haqda birinchi gaplashib olamiz. Demak, 2 kosinus 4 alfa plus 6 alfa bo'lingan 2 kosinus 4 alfa minus 6 alfa bo'lingan 2. Natija
2 kosinüs 5 alfa ve kosinüs 4 alfadan 6 alfanı ayırsak minus 2 alfa bo'ladi ve 2'ye bo'lsak minus alfa bo'ladi. Sizning xabaringiz bor. Kosinüs argumentidagi minusu yutib yuboradi. Shuni hisobidan kosinüs alfanı o'zi qoladi. Bu qaysi formula edi? Albatta bunu eslatib o'tib ketamiz. Kosinüs x plus kosinüs y 2 kosinüs x plus y taqsim 2 kosinüs x minus y taqsim 2 formuladan foydalanishga harakat qilib ko'rdik. Surat tayyor, endi maxrajga o'tamiz. Yarim sinus 6 alfamizning yoyilmasi bormi? 2 sinus 3 alfa kosinüs 3 alfa. Ya'ni 6 ni 3 alfa 3 alfa ko'rinishda yozib, mana shu jihatga e'tibor berdik. Sinus 2 alfa va kosinüs 2 alfa. Kela qisqarib ketadi. Ana endi bu yerda bir qo'pol xato qildik, do'stlar. Aslida biz birlashtirishimiz kerak ekan bunu. Buni yoymasdan birlashtirishimiz kerak bo'lar ekan. Demak, ko'rinishini quyidagi ko'rinishga keltirib olsak ma'qul bo'ladi. Yarim sinus 6 alfa sinus 2 alfani biz 2 sinus 2 alfa kosinus 2 alfa ko'rinishga keltirib va 2 ga bo'layapmiz. 2 ga ko'paytirib 2 ga bo'layapmizki, mana bu formulamizni eslatsin, formulamizni topsin deb. Yarimimiz 1 taqsim 2 sinus 6 alfa va bu sinus 4 alfani beradi. Sinus 4 alfamiz bu taqsim 2. 1 taqsim 2 ni qavsdan tashqariga olib chiqadigan bo'lsak, sinus 6 alfa hamda sinus 4 alfani beradi. Bu yana yig'indi formulasiga tushib qoldi. Yig'indi formulasidan foydalanadigan bo'lsak, 1 taqsim 2 2 sinus 6 alfa qo'shilgan 4 alfa bo'lingan 2 kosinus 6 alfa ayrilgan 4 alfa yana bo'lingan 2. Ikkilar qisqartirgandan so'ng sinus 5 alfa va sinus kosinus alfaga to'g'ri keladi. Bu qaysi formuladan foydalandi? Sinus x sinus y 2 sinus x plus y bo'lingan 2 kosinus x minus y bo'lingan 2. Xo'p, surat va maxrajlarimiz tayyor. Endi ularni birgalashtiramiz. Suratimiz 2 kosinus 5 alfa kosinus alfani bergan bo'lsa, maxrajimiz sinus 5 alfa kosinus alfani beryapti. Kosinusni qisqargandan keyingi holat 2 kotangens 5 alfa. 2 kotangens 5 alfamiz bu B variantga to'g'ri kelar ekan. 9-chi savolimiz. Bularni do'stlar tenglashtirishimiz kerak ekan do'stlar m plus n ni. Demak, e'tibor bering, 2 ning darajasi nechiga teng bo'lishi kerak? N ning darajasi nechiga teng bo'lishi kerak? Mana shunga ahamiyat beramiz. Demak, 2 ning darajasi, ya'ni m minus 4 teng bo'lishi kerak 2 ga. 10 minus n teng bo'lishi kerak 6 ga. 2 ning darajasini 2 ning darajasiga moslayapmiz. 3 ning darajasini esa 3 ning darajasiga. Bu yerda m teng bo'lishi kerak 6 ga, n teng bo'lishi kerak 4 ga. Agar 6 ga 4 qo'shsak 10 bo'lishini aytishimiz mumkin bo'ladi m plus n ning qiymati so'ralgan bo'lsa. Navbatdagi savolimiz bu arcosinus x plus arcsinus x hamma vaqt pi taqsim 2 ga teng. Shuning uchun javobi pi taqsim 2 deb yozib qo'ysak bo'ladi. Lekin yana bir endi bu yerda standart qiymat berilganligi uchun arcosinus minus 1 taqsim 2 qachon minus 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi? Pi ayrilgan arcosinus 1 taqsim 2. Yodingizda bo'lsa, arcosinus argumenti manfiy bo'lganda pi dan ayrilar edi. Pi ayrilgan pi taqsim 3 natijada bu 2 pi taqsim 3 beradi, ya'ni 120 gradus desek to'g'ri keladi. Arcsinus minus 1 taqsim 2 sinus minus bo'lsa argumenti shunchaki o'tkazib yuboradi. Bundan pi taqsim 2 ayrilish shart emas va minus pi taqsim 6 yoki biz buni minus 30 gradus deymiz. Ikkalasi yig'ini so'ralgan 120 gradus qo'shilgan minus 30 gradus barobar 90 gradus. Bu ikkinchi mana bu sariq usul nima uchun foydalanildi? Kimdadir mana bu ayniyat yodidan ko'tarilgan bo'lsa, hech qisi yo'q, tushkunlikka tushmang. Biz buni quyidagi usul orqali ham ishlashimiz mumkin. Demak, 11-chi testimiz modul qatnashgan kvadrat tengsizlik. Buni ishlanish yo'li, demak, modul x ni agar a deb belgilaydigan bo'lsak, u holda x kvadrat a kvadrat bo'la oladi.
a kvadrat minus 6a plus 5 v teoremasiga ko'ra biz buni 5 u 1 ga ajrata olamiz. Demak, a barobar 5, a barobar 1 ga teng bo'ladi. Modul x 5 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan x plus 5 va minus 5 degan yechimlar kelib chiqadi. Modul x barobar 1 bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan x plus 1 va minus 1 kelib chiqadi. Umumiy hisobda x larimiz soni 4 ta, demak, oralig'imiz tabiiyki ulardan bitta ko'p bo'ladi. X lar sonidan minus 5, minus 1, 1 va 5 bularni joylashtirib oldik. Hamda mavjud oraliqlarning ishoralarini aniqlaymiz. 5 dan birorta kattaroq son beramiz. Aytaylik 6 x ning o'rniga. 6 ning kvadrati 6 ko'paytirilgan modul 6 plus 5. Buni hisoblasak javobimiz 5 plus son chiqadi. Qolgani demak plus minus ishorasi almashgan holda navbati bilan qatnashadi. Va bizdan so'ralgan oraliq. Bu yerda manfiy oraliq so'ralgan. Manfiy oraliqlarimizni topamiz. Minus 5 dan minus 1 gacha hamda 1 dan to 5 gacha degan javob kelib chiqadi. Savol shunday. Tengsizlik nechta butun yechimga ega? Minus 5, minus 1 orasida minus 4, minus 3, minus 2 sonlar joylashgan butun sonlari va xuddi shuni muqobilida 2, 3, 4 simetrik oraliqlar bo'lganligi uchun javobi ham mana shu ko'rinishda bo'ldi. Demak, 6 ta javobimiz D variant. 12-chi testimizga o'tib olamiz. 12-chi testimiz arifmetik progressiyaga bag'ishlangan misol ekan. A1 8 ga teng, n-chi xad 74 ga teng. Yozamiz. 1-chi xadimiz 8 ga teng, n-chi xadi 74 ga teng. Arifmetik progressiya ayirmasi 3 dan katta, 9 dan kichik butun son. Demak, 3 dan katta, 9 dan kichik butun son. Uning n ta xadini yig'indisini toping, deyapti. Demak, Sn ni hisoblashi vazifa qilib berilgan ushbu misolimizda. Dastavval albatta bu yerdan ayirmasini topishga harakat qilib ko'ramiz. AN formulamizni yana bir marta yodga olsak bo'ladi. N minus 1 D. AN o'rniga 74, A1 o'rniga 8, N minus 1 va D ko'rinishda. 8 bu tarafga olib o'tadigan bo'lsak, 66 ga teng bo'ladi. N minus 1 D. Endi shu yerda savol. 3 va 9 dan kichik, 3 dan katta 9 dan kichik bo'lgan 66 ga bo'linadigan bu yerda o'zi yagona son bor. Chunki D butun son deb aytildi. D ni butun sonligi bizga 4, 5, 6, 7, 8 ekanligi dalolat qiladi va biz buni 6 dan olamiz. Sababi D agar 6 ga teng bo'ladigan bo'lsa, n minus 1 11 bo'ladi 66 ni hosil qilish uchun. U holda n minus 1 11 ga teng bo'ladigan bo'lsa, ushbu arifmetik progressiyamizning hadlari soni 12 ta ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, S12 so'ralgan ekan aslida. A1 8 ga teng, oxirgi hadimiz, ya'ni 12-chi hadni bemalol ayta olamiz. Endi buni bo'lingan 2 ko'paytirilgan 12. Qisqartirganimizdan keyin 6 bo'ladi va 8 ni 4 ga qo'shsak 82 ko'paytirilgan 6. Oxirgi raqam 6 bilan tugaydigan son 48 plus 12. Demak, 2 bir yotda 48 492 degan javob bo'ladi va bu variantimiz bizda B javobga mos kelar ekan. Xo'p, 13-chi savolimiz. Ushbu ketma-ketlikning barcha hadlar yig'indisini toping deyilgan. Endi bu tabiiyki n ga 1 berganimizda va 2 berganimizda, 3 berganimizda ushbu ketma-ketlik o'zini tutishini ko'rishimiz kerak. 1 bersak javob nechchi bo'ladi? 2 taqsim 3'ünün 0'ncisi, yani 2 ga teng bo'larken 2 bersek 4 taqsim 3. Xo'sh, 3 bersek 8 taqsim 9 va hokazo. Endi ko'rib turibmizki, bu bizda cheksiz kamayuvchi geometrik progressiya, cheksiz kamayuvchi geometrik progressiyaning hadlari yig'indisi esa ushbu formula yordamida topiladi. Buni maxrajini topmoqchi bo'lsak, maxrajimiz teng bo'ladi 8 taqsim 9 ni 4 taqsim 3 ga bo'lganimizga teng.
qisqartiradigan bo'lsak, bu yerda 3, bu yerda 2, 2 taqsim uchligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi xulosa, b1 2 ga teng, 1 ayrilgan 2 taqsim 3, 1 taqsim 3 bo'ladi-yu, tepaga chiqib 6 degan javobni keltirib chiqaradi va bu bizda C javob variantimizga to'g'ri keladi. 14-savol, aylananing uzunligi 12 ga teng. Bu yerda endi uzunligi 3 ga teng bo'lgan yoy haqida gap ketyapti. U necha gradusga to'g'ri keladi deb savol so'ralgan. Ya'ni mana bu yoyimiz uzunligi 3 ga teng ekan. Endi jami aylanamiz 12 santimetr 360 gradus hosil qilsa, 3 santimetr uzunlik necha gradus, ya'ni yoyini necha gradusni hosil qiladi degan savol bo'lyapti. Oddiy proporsiya yordamida hal qilsak bo'ladi. 3 ni qisqartirsak 4. Xo'sh, x 364 ga bo'lsak 90 gradus ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bu javob D variantiga mos kelar ekan. V teoremasiga bag'ishlangan savol, tenglamaning haqiqiy ildizlar yig'indisini toping degan. V teoremasidan foydalanishdan oldin 2 ga bo'lib yuboramiz. Har birini 2 ga bo'lsak, ko'rinish quyidagicha bo'ladi. Va tenglamaning haqiqiy ildizlar yig'indisi, ya'ni x1 bilan x2 ning yig'indisi ma'lumki -2 va buni biz qarama-qarshisini olamiz, 2 ga teng bo'ladi. 15-savol, shunday oddiy ko'rinishdagi savol bo'lib chiqdi. Xo'sh, logaritmik tenglamaga bag'ishlangan misol. Eng avvalida bu yerda 8, 8 bilan kvadratni ildizni qisqartirganimizdan keyingi holatni. Yo'q, bu qisqarmaydi, chunki bu argumentning darajasidagi 8 ekan. Demak, bunga boshqacha munosabat bildiramiz. Logaritm 3 asosga ko'ra, bu nima bu? Bu 6 minus x ning kvadrati. 8-inchi darajasi bo'lyapti. 6 minus x kvadratining 8-inchi darajasi. Kvadratni tuzib qo'yamiz. Plus 6 logaritm 9 asosga ko'ra ildosida bu yerdan ham 3 ni qavsdan tashqariga chiqarib yozadigan bo'lsak 6 minus x ko'rinishda bo'ladi-yu, barobar 7. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda mana bu 8 ni va 6 minus x musbatligini hisobga olishimiz kerak bo'ladi. U holda x kichik bo'lishi kerak 6 dan degan muhim bir aniqlanish sohasiga dastavval ega bo'lib olishimiz kerak. Ana undan keyin misolni davom ettirsak to'g'ri bo'ladi. Demak, 16 bo'ladi bu. 16 ni oldinga olib tushamiz. 16 ni oldinga olib tushsak, logaritm 3 asos ko'ra 6 minus x va 6. Endi mana buni hisoblaydigan bo'lsak, logaritm bu darajani ham oldinga olib tushamiz. Albatta, daraja oldinga olib tushsak 1 taqsim 2 bo'lib tushadi. 9 asosga ko'ra 3 6 minus x barobar 7. Endi qisqaradiganlarni qisqartirib yuborsak bo'ladi albatta. Mana bu yerda 16 dan 4 chiqadi va logaritm 3 asosga ko'ra 6 minus x hamda Buni bilan qisqartirsak 3, 3 logaritm 9 asos ko'ra 3 ko'paytirilganini biz quyidagicha olsak bo'ladi. Plus logaritm 9 asosga ko'ra 6 minus x barobar 7. Mana shu ko'rinishga kelib oldik. Endi davomidan ketamiz. Bu yerda 4 ni logaritm 3 asos ko'ra 6 minus x ni o'z ko'rinishida qoldiramiz u. 3 logaritm 9 asos ko'ra 3 bu bizda 1 taqsim 2 bo'ladi. 1 taqsim 2 va 3 ni albatta bu yer ko'paytirilgani ham bor. 3 ko'paytirilgan logaritm 9 asos ko'ra 9 ni 3 ning kvadrati deb yozib, buni oldinga logaritm oldiga tushirib borishimiz to'g'ri bo'ladi. Barobar 7. Ana undan keyin 4 logaritm 3 asosga ko'ra 6 minus x hamda plus 1 yarim plus 3 taqsim 2 logaritm 3 asosga ko'ra 6 minus x barobar 7 deb yozib olsak bo'ladi. Ildizosidagi ko'rinishni, ildizosida logaritm 3 6 minus x mana shu ko'rinishni a deb baholasak, tabiiyki bunisi a kvadrat bo'ladi. Demak, 4a 1 yarim a kvadrat barobar 7. 2 ko'paytirib yuboradigan bo'lsak har bir
tenglikning har bir tomonini holda 3a kvadrat 8a plus 3 barobar 14 3a kvadrat 8a minus 11 teng 0 a teng 1 bo'ladi va a teng bo'ladi minus 11 taqsim 3 endi mana bu a bizada ildiz ostida edi o'shaning uchun logaritm 3 asosiga ko'ra 6 minus x manfiy songa teng bo'lishi mumkin emas faqat 11 ga tenglashtiramizu 1 ga tenglashtiramizu minus 11 taqsim 3 ni ola olmaymiz kvadratga oshiramiz va 3 ni birinchi darajasi 6 minus x ga tengligini baholab x ni 3 ga tengligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi ushbu tenglamamiz javobi 3 ga teng tenglamaning ildizlar yig'indisini agar bitta bo'lsa o'shani toping degan 3 degan javobni olsak to'g'ri bo'ladi minus 11 taqsim 3 ni esa ololmadik 17 savolimizga e'tibor beramiz 17 savolimiz bu yerda 5 ning darajasi bu yerda esa 3 ning darajasi bizga 3 ning darajasi berilgan 5 ning darajasini 5 ning kvadrati bo'lingan 3 s va 405 ko'rinishda yozib olamiz 405 ham 5 ko'paytirgan 81 5 ko'paytirgan 3 ning 4-chi darajasi ko'rinishda yozib olsak to'g'ri keladi. Demak, 3 ning o'rniga 2a, 5 ning o'rniga 2b yozamiz. Demak, 5 ning o'rniga 2, 2 ning b darajasi bo'ladi. 3 ning o'rniga esa 2a ning s darajasi. 5 ning o'rniga demak 2b, 3 ning o'rniga esa 2, 4a. Mana shu tartibda. Xo'sh, endi bo'linganda darajalar ayrilardi. Shu munosabat bilan 2b minus a ko'rinishda yozib olamiz va s ga ko'paytirilgan. Bu yerda esa ko'paytirilganda darajalar qo'shilardi. Asoslar bir xil bo'lgani hisobidan tashlab yuboramizda. Bu yerda s ni ab orqali ifodalang degan. Bu tarafga bo'lish qilib o'tkazsak bo'ladi. S barobar b plus 4a bo'lingan 2b minus a ko'rinishdagi javob bo'ladi. Bu variantimiz adashmasam s javobga mos kelyapti. Ha, demak s javob to'g'ri kelar ekan. Keyingi savol 18-chi savol. 18-chi savolda quyidagi funksiyaning eng kichik davrini hisoblang deganda 2 kosinus kvadrat x buning davrini topamiz. Birinchi shu davrdan boshlaymiz. Kosinusning juft darajasi davri pi ga teng. Ikkinchi funksiyamizning davri sinusning davri 2 pi ga teng va 1 taqsim 2 2 tepaga chiqadigan bo'lsa 4 pi bo'ladi. Uchinchi funksiyamizning davri tangens bu tangens davri pi ga teng x ga ko'paygan son 1 taqsim 3 1 taqsim 3 deb yozamiz va tepaga chiqib 3 pi ga 3 pi ni hosil qiladi. Bularni biz umumiy davrini olamiz. EQ'ni topamiz umumiy davrini olish uchun. Demak pi ning 4 pi ning va 3 pi ning umumiy davri olinadi. Bu 12 pi ga to'g'ri keladi. Demak ushbu funksiyamiz kosinus, sinus va tangens qatnashgan funksiyaning umumiy davri 12 pi ga teng bo'lar ekan. Navbatdagi savol 20-chi savol bo'ladi. 20-chi savol 19-chi savol bo'ladi. Maxrajlarimiz bir xil, demak umumiy maxrajimiz r ning kubi 27 minus ta'sir qilishiga ham e'tibor berasiz. R ning kvadrati 5r minus 2r plus 9. Natijada r kvadrat 3r plus 9. Maxraj yoyadigan bo'lsak r minus 3 r kvadrat plus 3r plus 9 ko'rinishda hisob ko'paytirish formulasi bo'yicha yoyamiz va 1 taqsim r minus 3 degan javob hosil bo'ladi. Bu bizda s variantga mos keladi. Xo'sh, modul qatnashgan funksiyani hisoblashda dastavval modul ostidagi mana bu funksiyamizning ishorasini aniqlab olishimiz kerak. Bizga ishoraga aniqlash yordam beradi. Pi taqsim 3. Pi taqsim 3 qo'yamiz. Sinus kvadrat pi taqsim 3. Kosinus pi taqsim 3. Sinus pi taqsim 3 da taqribiy hisob olib ketsak bo'ladi. Albatta 1.50 ga kelmaydi. Dastavval to'liq yozib olaylik, keyin taqribiy hisob olamiz. Sinus 60 gradusi 3 taqsim 4 bo'ladi kvadrati va kosinus 1 taqsim 2 bo'ladi. Bu umumiy maxraj oladigan bo'lsak, umumiy maxrajimiz 12 bo'lsin. 12 bo'lsa bunga 4 tadan, bunga 3 tadan, bunga 6 tadan. Natijada 4 pi ayrilgan 9 16 6 va 15 bo'lar ekan. 4 pi degani bu 12 12 dan kattaroq son bo'ladi, chunki 4 ko'paytir 3.14 ekanligini unutmasligimiz kerak. 12.56 bo'ladi. 12.56 dan 15 arsak manfiy. Demak, biz dastavval ushbu modulni ostidagi funksiyaning ishorasini aniqladik va u manfiy ko'rinishda ekan. Manfiy ko'rinishda bo'lsa minus x
plus sinus kvadrat x plus cosinus x ko'rinishdagi funksiyamiz bo'ladi. Va bundan endi hosil olamiz. Minus x dan hosila 1, x sinus x dan hosila, sinus kvadrat x dan hosila 2 sinus x, cosinus x ko'rinishda bo'ladi. Cosinus x dan hosila esa minus sinus x bo'ladi. Sinus kvadrat x dan hosilani yana bir marta eslatib o'taman. Demak, darajasini oldinga olib tushamiz va darajasidan bir ayiramiz. Hamda sinus x dan hosila olar edik. Va bu bizga 2 sinus x cosinus x ni beradi. X o'rniga pi taqsim 3 qo'ysak to'g'ri kelar ekan, minus 1 plus sinus 2 x o'rniga pi taqsim 3 sinus pi taqsim 3 minus 1 sinus 2 pi taqsim 3 da va pi taqsim 3 da qiymatlari teng qisqartirib borsak, demak minus 1 o'zi bo'lar ekan. Javobimiz B variantga mos keladi. 21-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Demak, bu testimizda dastavval ildosida 3 plus 2 ildosida 2 ni hisoblab olishimiz kerak bo'ladi. Bundan ildosidan chiqadi, ildosida 2 plus 1. Ikkinchisidan esa 3 minus 2 ildosida 2 dan ildosida 2 minus 1 ildosidan chiqadi. Ana endi bular bizga quyidagi ko'rinishda, quyidagi tartibda kelgan. 1 taqsim ildosida 2 plus 1 darajasida x, ikkinchisi esa 1 taqsim ildosida 2 minus 1 darajasida x barobar 6. Ikkinchi qavsni irratsionallikdan qutqaramiz. Ikkinchi qavsni irratsionallikdan qutqarsak, 1 taqsim 2 minus 1 suratga ham maxrajga ham xuddi shu sonning qarama qarshisi ko'paytiriladi. 2 plus 1 maxraj esa 1. Xullas, javobimiz ildosi 2 plus 1 bo'ladi. Endi buni quyidagi tartibda yozib olsak to'g'ri kelar ekan do'stlar. 1 taqsim ildosida 2 plus 1 x ildosida 2 plus 1 x barobar 6. Agar buni biz a deb belgilasak, bu o'z-o'zidan 1 taqsim a ga teng bo'ladi. Xo'sh, endi umumiy maxraj 1 taqsim a plus a barobar 6. Umumiy maxraj a deb tanlasak, bunga a dan, bunga ham a dan beramiz. 1 plus a kvadrat barobar 6a. A kvadrat minus 6a plus 1 teng 0. Xo'sh, bu qaysi ikkita son borki, ko'paytirsak, qo'shsak 6, ko'paytirsak 1 ga teng bo'ladigan. Endi adashmasam, bu diskriminant bilan hisoblaganimiz ma'qulroq ekan do'stlar. Diskriminant 6 ning kvadrati minus 4 36, 36 dan 4 ayirsak 32 ga teng bo'ladi. Bu 16 ko'paytirilgan 2 deb yozsak to'g'ri keladi. A barobar 6 plus 4 ildosida 2 taqsim 2. Natija 3 plus 2 ildosida 2 ekan. A1, A2 esa 3 minus 2 ildosida 2 ga to'g'ri keladi. Xo'p, A deb nimani belgilagan edik biz? Ildosida 2 plus 1 ning x darajasi shu teng 3 plus 2 ildosida 2 ga. Ya'ni buni hisoblaydigan bo'lsak, bu ildosida 2 plus 1 ning kvadrati bo'ladi, ya'ni x 2 ga teng bo'lishi kerak. U holda ildosida 2 plus 1 ni x darajasi va 3 minus 2 ildosida 2, bu ham ildosi 2 minus 1 kvadrati bo'ladi, yoki 1 taqsim 2 plus 1 ning minus 2 darajasi x teng bo'ladi bu yerda minus 2 ga. Demak, ximiz 2 va minus 2 ga teng. Xo'sh, bizdan nima so'ralgan edi? Bizdan tenglama lizlar ko'paytmasi. Javobi minus 4 bo'ladi, 2 va minus 2 ning ko'paytmasi. Navbatdagi savolimiz bu yerda. Mana bu ildiz ostidagi son, kub ildiz ostidagi son 12 dan kattaroq son. Sababiki 2 kub ildizi 8 ga teng. Xo'sh, demak 2 dan kattaroq son bo'lsa, bu musbat desak bo'ladi. Natija musbat chiqish kerak ekan. U holda bu ham surat ham musbat bo'lishi shart bo'ladi. Ya'ni 25 minus 4x katta yoki teng 0. 4x u holda kichik bo'ladi 25 dan, x kichik bo'ladi 6 yu 25 dan.
Nechta natural yechimlar soni bor? Demak, 625 dan kichik natural sonlar 1 dan to 6 gacha bo'ladi. Ya'ni 6 ta desak, A variantimiz to'g'ri bo'ladi. 23-savol, 23-savolda tayyor formulalar keltirilgan ekan, do'stlar, bu integralga oid savol bo'lyapti. Demak, 1 taqsim x kvadrat plus a kvadrat dx ning integral 1 taqsim a arctangens x taqsim a plus s ko'rinishida yozsak bo'ladi. Faqat endi bu yerda x kvadrat uldosi 3 ning kvadrat ko'rinishida yozib olamiz va buni oladigan bo'lsak 1 taqsim 3 arctangens x taqsim 3 plus s ko'rinishida yozsak bo'ladi. Navbat bilan x to'niga 1 va 0 berib tenglashtirib hisoblasak aynan ko'zlangan maqsad bo'ladi. Xo'p, x to'niga demak 1 bersak, 1 taqsim uldosi 3 arctangens 1 taqsim uldosi 3 plus s ko'rinishida bo'ladi. Ana endi 0 1 taqsim uldosi 3 ni o'zini yozib turamiz. Arctangens 1 taqsim uldosi 3 ga teng bo'ladi. Qachonki pi taqsim 6 da, ya'ni 30 gradus bo'lganda. Bu tarafga olib o'tadigan bo'lsak, minus 1 taqsim 3 pi taqsim 6 ga teng bo'lyapti s. Xo'sh, bizadan endi nimani so'ragan? Bizdan to'liq ushbu funksiyaning to'liq ko'rinishini so'ralgan. Ko'rinish quyidagicha bo'ladi. 1 taqsim uldosi 3 arctangens x taqsim 3 plus s to'g'riga 1 taqsim uldosi 3 pi taqsim 6 ko'rinishda bo'ladi va 1 taqsim uldosi 3 qavsdan tashqariga olib chiqib ketadigan bo'lsak, bu holda ko'rinish ushbu holga keladi. Bu javob variantimiz adashmasam D ga to'g'ri kelayotganga o'xshaydi. D emas. A ekan, bu yerda chalg'itdi, ikkitasi bor. Xo'p. 24-savolimiz. Rasmda muntazam 5 burchak berilgan. Muntazam 5 burchakning har bir ichki burchagini hisoblash uchun biz quyidagi formuladan foydalanamiz. N minus 2 ko'paytirilgan 180 bo'lingan N formuladan foydalansak bo'ladi. Har birini ichki burchagini topamiz. 5 ayrilgan 2 180 taqsim 5. Muntazam ixtiyoriy muntazam ko'p burchakning har bir ichki burchagini hisoblab beradigan formula bo'ldi bu. Demak, 3 ko'paytirilgan 180 taqsim 5. U holda 108 gradus bo'lar ekan har bir ichki burchagi. 108 gradus bo'lsa, xo'sh, bu 90 gradus hamda ds sgga teng. Ya'ni mana bu ikkalasi teng ekan. Agar bu x desak, bu ham x bo'lyapti. 90 gradus bo'lsa, bu yerda 45 holda bu ham 45 bo'ladi. Mana bu ham x bo'ladi. Bu ham tengyonlikka to'g'ri keladi. Endi mana burchagimiz s burchagimiz 108 gradus bo'lishi kerak. Hozir topganimiz bo'yicha 90 bu yerda keltirilgan bo'lsa, mana bu burchagimiz 18 gradus. Endi tengyonlik burchakni uchidagi burchak 18 bo'lsa, bu burchaklari 180 ni 18 ga ayiramiz va 2 162 bo'lar ekan. 162 ni 2 ga bo'lamiz teng bo'lib berish uchun. 2 ga bo'ladigan bo'lsak 81 gradusdan bo'ladi. Demak, bu ham 81 gradus, bu ham 81 gradus. Agar bu burchagimiz 81 gradus bo'lsa, 108 bo'lishi uchun bu burchagimiz 27 gradus bo'lishi kerak. Mana burchagimiz 108 gradusligini topdik. 108 ga 27 ni qo'shsak 135, demak alfa burchagimiz 45 bo'lishi shart. 24-misolimiz javobi 45. 25-savolimizga o'tib olamiz. Milliy sertifikatimiz bo'yicha. Demak, savol berilyapti. Tekislikda yotmagan O nuqtadan tekislikka OA va OB og'malar tushirilgan. OA va OB og'malar tushirilgan. Demak, mana shu ko'rinishda. Og'malarimiz mana shu ko'rinishda keldi. Xo'p, O A va OB. Agar OA og'maning uzunligi OB og'maning uzunligidan 14 ga ortiq bo'lsa, agar bu x bo'lsa, bu x plus 14 deb qabul qiladigan. Ularning proyeksiyalari mos ravishda. Bilamiz, katta og'maning soyasi kattaroq bo'ladi, kichik og'maning soyasi esa kichikroq. O nuqtadan tekislikkacha bo'lgan masofani hashni toping degan ikkita pifagor teoremasidan foydalanib boramiz. X plus 14 kvadrati h kvadrat 36.
ne kvadrat. X teng deymiz h kvadrat plus 20 ning kvadrati. Ayirib boradigan bo'lsak, x kvadrat 28x plus 196 ayrilgan x kvadrat barobar mana buni kvadrat ko'rishni oshirishimiz kerakdi. 36 ning kvadrati ayrilgan 20 ning kvadrati. X kvadratlarni qisqartirib yuboramiz. 28x 196 teng 20 dan 36 dan 20 ni ayirsak 16, 36 ga 20 qo'ysak 56. Demak, har birini 14 ga bo'lib yuborsak bo'ladi. 14 ga bo'ladigan bo'lsak 2 qoladi, 14 qoladi, 4 qoladi. Ya'ni 2 ga qisqartirsak ham bo'lar ekan, x qoladi, 7 qoladi, 32 qoladi. X 25 ga teng. Modomi x 25 ga teng bo'lsa, h 15 ga tengligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi Pifagor teoremasiga ko'ra. C javob variantimiz mos keladi ushbu misolimizga. Xo'sh, navbatdagi savolimiz tengyonli abs uchburchakda. Tengyonli abs uchburchakda AB bilan BC teng. Demak, AB bilan BC tomon teng va aytilyaptiki, AC tomon BC tomonidan katta. Aylana o'tkazilgan uchburchakka ichki aylana chizilgan, ichki chizilgan aylana urinish nuqtasidan yon tomonini 2 5 kesmalarga ajratadi. Mana bu yer 2 bet 5 deb yozamiz, chunki AC tomon katta deb aytilyapti. U holda mana bu yer ham 5 ga teng bo'ladi va bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa ham 2 ga, bu yerdan bu yergacha 5 5. Natijada bizning uchburchagimizning tomoni 7 7 va 3-chi tomonimiz 10 ga teng bo'ladi. Uchburchak yuzasini hisoblang degan Geron formulasidan foydalansak bo'ladi. Uchburchakning 3 ta tomoni berilgandagi formulamiz quyidagi tartibda hal qilinar edi. Yarim perimetr orqali hal qilamiz buni. 7 7 10 14 24 12 S barobar 12. 12 dan 7 ni ayiramiz 5. 12 dan 7 ni ayiramiz 5 va 12 dan 10 ni ayiramiz 2. 2 ta 5 dan 1 ta 5 chiqadi. Xo'p, 24 2 ulusi 6. 10 ulusi 6 degan javobimiz D variantga mos kelar ekan. To'g'ri burchakli trapetsiyaning asoslari berilgan 8 va 24 ga teng. Hamda bu yerda diagonal o'tkazilyapti. Diagonal o'tkazilyapti. Va diagonallar kesish nuqtasidan asoslariga paralel qilib kichik yon tomonigacha bo'lgan masofani toping degan. Kichik yon tomonigacha ham, katta yon tomonigacha ham bo'lgan masofalar mana oq chiziq bilan oq kesmamiz bilan qizil kesmamiz uzunligi bir xil bo'ladi. Sababi bu agar x bo'lsa, bu ham x desak bo'ladi. X teng bo'ladi AB taqsim A plus B degan formulamiz bor edi. Aynan shu formuladan foydalanamiz. 8 24 8 plus 24 32 bo'ladi. 8 bilan 32 qisqartirsak 4, 24 ni 4 ga bo'lsak 6 degan javob kelib chiqadi. Bu B variantimizga mos kelar ekan. Ikkalasi ham teng bo'ladi. Qizil kesma ham, oq kesma ham 6 6 jami mana shu kesmaning o'zi so'ralsa 12 degan javob bo'lar edi. Xo'sh. 28-savol. A minus 3 dan 2 gacha bo'lgan butun sonlar ekan. Demak, A ning kesmalar A to'plamining elementlarini yozib chiqamiz. Minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1. 2 kirmas ekan. B ning elementlarini yozib chiqamiz. Minus 1 dan 3 gacha bo'lgan butun sonlar 0, 1, 2 va 3. Hamda C ning elementlarni yozib chiqamiz. Minus 3, minus 2, minus 1 va 0, 1. Bizdan so'ralgan A bilan B ning kesishmasi. Kesishmasi degan ikkalasida bor olinadi. A da ham, B da ham bor. 0 ikkalasida ham bor. 1 ikkalasida ham bor. Demak, ularning kesishmasi 0 va 1. Endi C bilan birlashtirishimiz kerak ekan. Birlashtirish, demak, A bilan B'ni kesişmesi, hamda C'ni birleştiriş hamasi olinadi. Yani minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1.
ko'rinishda to'plam ning elementlar sonini aniqlang degan. Endi mana bu yerda 5 ta element bor. 5 ta degan javob variantimiz mos kelar ekan. 29-savolimiz. ABC uchburchak. ABC uchburchak berilgan. A B C. Xo'sh, BE mana bu yerda BE to'g'rilab yozib oladigan bo'lsak, ya'ni A bilan B ni o'rnini almashtiradigan bo'lsak, bu minus ketadi. 1 taqsim 2 A dan B gacha ko'rinishda yozsak bo'ladi. Demak, BE mana bu tartibda hisoblasak to'g'ri keladi. BE mana shu kesma desak. Agar mumkin bo'lsa bu yerda 2x A bilan 2x, bu yerda esa x deb olsak bo'ladi. Bizdan nima savol so'ralgan? Bizdan so'ralgan BE si uchburchak yuzini toping degan. Ikkalasini bog'laymiz va ushbu yuzda so'ralgan ekan. Mana shu yuzani topishga to'g'ri keladi. Endi uchburchak yuzasi bu 2x x bo'lganligi uchun kesmalarning nisbatiga ko'ra bo'linadi. Ya'ni 2s bo'lsa, albatta bu taraf ham s bo'ladi. S bo'ladi, chunki mana bu bundan 2 marta kattami, u holda buning yuzi ham bundan 2 marta katta bo'lishi kerak. Bizdan ABC uchburchak yuzi 12 ga tengligi aytilgan, 2s 60 ga tengligi aytilgan, s u holda 30 ga teng bo'ladi. Demak, agar mana bu uchburchagimiz 60 bo'lsa, u holda bu uchburchagimiz yuzi 30 ga teng ekanligi ma'lum bo'ladi. 30-savolimiz: quyidagi funksiyalardan nechtasi juft ham, tog' ham emas deb savol berilgan ekan. Bu savolga to'xtalib o'tamiz. Xo'p, dastavval tog' funksiyaga sonni qo'shsak, juft ham emas, tog' ham emas bo'lishini bir yana eslatib o'tib ketamiz. Sinus x tog' funksiya, x tog' funksiya, xullas maxraj tog' funksiya desak to'g'ri keladi. Mana bu x plus 1 tog' funksiya. X tog' funksiya, unga 1 ni qo'shsak tog'ligi va juftligi buziladi. Uchun juft ham emas, tog' ham emas ko'rinish keladi bundan. Demak, A bizga bizdan so'ralgan juft ham, tog' ham emas formula funksiya bo'ladi. Endi navbatdagiga o'tadigan bo'lsak, x bu tog' funksiya, tangens bu tog' funksiya, kosinus bu juft funksiya, natija tog' funksiya bo'ladi. X4 juft funksiya, x kvadrat juft funksiya, 1 ni qo'shsangiz juftligini saqlanadi. X plus 1 mana bu juft ham emas, tog' ham emas. Chunki tog' funksiyaga son qo'shilyapti va tog'ligi buzildi buni. X kvadrat juft funksiya, x tog' funksiya, sinus x tog' funksiya. Natija juft funksiya bo'ladi. Demak, bizdan so'ralgan A va C, ya'ni ikkita funksiyalar juft ham emas, tog' ham emas ko'rinishda ekanligi ma'lum bo'ldi. 31-savolimiz bilan tanishamiz. Quyidagi rasmda AB parallel DE bo'lsa, X burchakni toping. Avvalo, mana bu burchakni aniqlab olishimiz kerak. 60, 50 bo'lsa, demak bu 110 gradus bo'ladi. Demak, mana bu 70 gradus beradi. Shundagina biz uchburchakni, ichki burchagini 180 ekanligini ta'minlaymiz. 70, 60 bo'lsa, mana bu uchburchagimiz 50 gradus bo'ladi va parallellik hisobiga mana bu burchak bilan mana bu burchak teng bo'ladi. 70 bo'lsa, bu ham 70 bo'lishi kerak. Demak, 20 ga teng bo'ladi x-imiz. Navbatdagi savolga o'tamiz. 32-savol. Har bir raqami 5 dan katta bo'lmagan va raqamlari takrorlanmaydigan uchxonali sonlar nechta? 5 dan katta bo'lmagan raqamlar: 0, 1, 2, 3, 4, 5. 3 ta raqamli son yozishimiz kerak. Raqamlar takrorlanmasligi kerak ekan. Birinchisiga qaysi raqamlarni qo'ya olamiz? 0 qo'ya olmaymiz, chunki uchxonali sonlar 0 dan boshlanmaydi. Demak, 5 ta raqam qo'ya olamiz. 5 ni yozamiz. 0 ni yangilaymiz. Xo'sh, endi bitta raqam o'chirdik. Bitta raqam o'chiramiz. Ikkinchi raqamga, mana bu yerga yana 5 yozamiz, chunki endi bulardan bittasi qatnashgan bo'ladi. Deylik, mayli 5 qatnashgan bo'ladi, qolganlarini foydalanamiz. Endi 4 ni o'chirdik. Misol 4-ni qo'ydik.
Demek mana shu tartibda birinchi raqamga 5 ta raqam qo'ya olishimiz mumkin, ikkinchi raqamga ham 5 ta raqam qo'ya olishimiz mumkin va uchinchi raqamga 4 ta raqam qo'ya olishimiz mumkin. Bu bizga 100 ta uch xonali son borligini, raqamlar takrorlanmaydigan ma'noni bildiradi. Xo'sh, topshiriqlar 33 dan 35 gacha javob variantlari AF ni o'zaro moslashtiring degan. Hajmi V barobar 6 ildiz ostida 7 plus 1 ning 3-chi darajasi bo'lgan muntazam to'rt burchakli piramidaga shar chizilgan. Sharga esa oktaydir, ya'ni muntazam 8 yo'q, ichki chizilgan. Piramidaning yon qirralari asos tekisligi bilan e'tibor qilamiz. Yon qirralari asos tekisligi bilan 60 gradus burchak tashkil etadi. Pi ni 3 deb oling. Muhim-muhim pallalar, muhim-muhim joylarni belgilab oldik. Endi muntazam to'rt burchakli piramidaga shar ichkizishga harakat qilib ko'ramiz. Chizmamiz taxminan ushbu ko'rinishda bo'ladi. Deylik, taxminan mana shu ko'rinishda, yani sharni ham jam mukammal bo'lmagan tartibda joylashtirishga harakat qilib ko'ramiz. Ana undan keyin sharni ichiga oktaedr chizamiz, mayli, ikkinchi darajali ish. Hozir muhimi biz bu yerdan topishimiz kerak bo'lgan masala shar sirtini, yuzini hisoblang degan. Demak, sharni radiusini topish birinchi masala hisoblanadi. Xo'p, shar radiusini qanaq topsak bo'ladi degan savol. Hajm berilgan, albatta bu yerda piramidaning hajmi 1/3, asosi kvadratdan iborat bo'lgani uchun a ko'paytirilgan h teng bo'ladi 6, 7 izosida plus 1 ning 3-chi darajasi bo'ladi. Avvalo, mana bu balandlikni tushirib olamiz. Balandlik tushiramiz. Bu diagonallar kesishgan nuqtada bo'ladi. Mana bu yarim diagonal bo'ladi. Va mana shu yerda aytilyaptiki, 60 gradusga teng ekan mana bu yon qirra bilan asos tekislik orasidagi burchak. Agar bu 60 gradus bo'lsa, u holda mana bu burchak 30 gradus bo'ladi. 30 gradus qarshisidagi tomon, agar mana bu yer radius bo'ladi. Endi bizga x bo'lsa, bu o'z-o'zidan 2x, balandlik esa do'sti 3x ga teng bo'ladi. X bo'lsa, mana bu taraf ham x bo'lishi tushunarli. U holda biz bemalol aniq hisoblay olamiz. A kvadrat plus a kvadrat barobar 2x kvadrat. Demak, 2a kvadrat teng bo'ladi 4x kvadrat. U holda a kvadratimiz teng bo'ladi 2x kvadratga. Olib kelib qo'yamiz. 1/3 2x kvadrat h o'rnida ildosi 3x barobar 6 ildosi 7 plus 1 3. Bu yerda biz x ni topishga alohida e'tibor qaratyapmiz do'stlar. Demak, 2 bilan 6 ni qisqartirsak 3, 3 bilan ildosini 3 ga qisqartirsak bo'ladi. X kub teng bo'ladi 3 ildosida 3, ildosida 7 plus 1 ning 3-chi darajasi. Demak, x teng bo'ladi ildosida 3, ildosida 7 plus 1. Mana shu ko'rinishga keldi x. Biz qirrasini, ya'ni a yon qirrasini topa oldik piramidamizning. Endi shar sirtini topishga o'tamiz. Shar sirtini topish uchun bizga radius kerak bo'ladi. Albatta, radius formulasini yana bir marta eslatib o'tamiz. Sinus alfa 1 plus cosinus alfa r 1. R 1 bu asosiga, piramidaning asosiga ichga chizilgan aylananing radiusi hisoblanadi. Xo'sh, bu buni qanday topamiz? Bu mana bu yerda bo'ladi va a taqsim 2 ko'rinishda bo'ladi bu. A taqsim 2, balandligimiz bor ildosi x va mana shundan foydalanib bemalol hisoblasak bo'ladi. Mana bu yer alfa bo'lsa, demak, a ni biz bu yerda hisoblab oldik. Ildosi 2x ga to'g'ri kelar ekan. Demak, ildosi 2 taqsim 2x desak to'g'ri keladi. U holda agar bu ildosi 2 taqsim 2x bo'ladigan bo'lsa, mana bu apofemasini ham yana bitta Pifagor yordamida topishga harakat qilib ko'ramiz. Ildosi 3x ning kvadrati ildosi 2 taqsim 2x
plus 2x kvadratı va apa fermanın kvadratı. Bu yerdan f topolamız mı? Albatta 3x kvadrat x kvadrat taksim 2 barabar f fat f kvadrat bo'ladi. Xo'p, bunu hisoblaydigan bo'lsak 6 7x kvadrat taksim 2 ko'rinishga kelar ekan barabar apa fermamız. Endi bitta zo'radigan bo'lsak do'sti 7 taksim do'sti 2 x f. Bu ham tayyor. Endi hisoblaymiz. R teng sinus alfamız. Sinus alfamız do'sti 3x ni do'sti 3x ni do'sti 7 taksim do'sti 2 x ga nisbati bo'ladi. Ya'ni a taksim c. Mana bunu, mana bu yerdagi f ga nisbati bo'lyapti. Kosinus alfamız ise a taksim 2 ni f ga nisbati ko'rinishda yozamiz. A taksim 2 miz bu 1 plus a taksim 2 ni demak, do'sti 2 taksim 2 x deb belgiladik. Nisbat 1 plus albatta do'sti 7 taksim do'sti 2 x. Ana shu ko'rinishda bo'ldi. Va r 1 endi a taksim 2 edi. A taksim 2 yana do'sti 2 taksim 2 x bo'ladi. Xo'sh. Endi davomidan ketamiz. Umum mahraj berib bu yerda qisqartirishlar olib borgandan keyin mana bu do'sti 2 x lar ni qisqartirsak to'g'ri keladi. Xo'sh, x larni umuman qisqartirib tashlaymiz. Tepada do'stida 3, do'stida 7, do'stida 2 taqsim 1 plus do'sti 2 tepaga ko'tariladi va 1 bo'ladi. 1 taqsim do'sti 7 bo'lar ekan. Ko'paytirilgan do'sti 2 taqsim 2 va mana bu yerga yana x ni ko'paytirib qo'yamiz. Endi umum mahraj berganimiz do'sti 2 bilan mana bu do'sti 2 qisqarib ketadi. Hamda bu yerda umum mahraj beramiz barobar do'stida 3, do'stida 7 tepaga chiqadi. Hamda do'sti 7 plus 1. Mana bu tepaga chiqdi. Va bu tepaga chiqqanini hisobiga do'sti 7 lar qisqarib ketar ekan. Do'sti 7 larni qisqartirsak bo'ladi. Chunki mana bu yerda 3 do'sti 3 taqsim do'sti 7 edi. Qisqartirdik va x barobar do'stida 3, do'stida 7 plus 1. X o'zi nimaga teng edi? Yuqorida qaradik. Do'stida 3, do'stida 7 plus 1. Bularni qisqartirganimizdan keyin x 3 ga teng. X emas, bu radius, ya'ni sharning radiusi. Okay, sfera. Shar ichidagi sharning radiusi 3 ga tengligini ko'rib qoldik. Endi davomidan ketamiz. Oktaedr sirtini yuzini toping. Shar sirtini yuzini toping deyik. Birinchi masalani hal qilishimiz kerak. Shar sirtini yuzi. Shar sirtini yuzi 4πr kvadrat albatta. 4πr kvadrat 3 ning kvadrati natijada 36 π ning o'rniga 3 qo'yishimiz kerak edi. 108. Demak, birinchi masalamizda javob 108. 108 bu bizda C variantga to'g'ri keladi. Demak, birinchi 33-chi javobi C javob desak to'g'ri keladi. Endi oktaedr sirtini yuzini toping deyilgan. Oktaedr sirtini yuzini topishga harakat qilib ko'ramiz. Oktaedr sirti oktaedr 8 yo'q bo'lgani uchun 8 ta muntazam uchburchak teng bo'ladi. Bu taxminan quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Kattaroq chizsak bo'ladi. Deylik oktaedrimiz ushbu ko'rinishda bo'lsin.
Mana shu ko'rinishga keladi. Endi bu yerdan radius bizda bor. Mana bu sharning radiusi va mana bu ham sharning radiusi bo'ladi. Sharning radiusi aniqlandi, 3 ga tengligini aytdik. Bu ham sharning radiusi 3 ga teng bo'ladi. Demak, bu mana bu qism 3 uzdosida 2 ga teng. Oktaedrning tomoni, qirrasi aniqroq, qirrasini hisoblasak, Pifagor teoremasiga ko'ra 3 uzdosida 2. Nima so'ralgan edi? Oktaedrning sirtini. Yaxshi, oktaedrimiz S to'la sirti 8 ta muntazam uchburchakdan iborat bo'ladi. 4 a kvadrat. Demak, 8 bilan 4 ni qisqartirsak 2 qoladi. 2 uzdosida 3 a kvadrat o'rniga 3 uzdosida 2 ning kvadrati. Natijada 2 uzdosida 3 9 2. Bu 36 uzdosida 3 beradi. Demak, ikkinchi topshirig'imizning javobi 36 uzdosida 3. 36 uzdosida 3 chiqdi, aha. Demak, D javob variantimiz bo'lar ekan ikkinchisi uchun. Xo'p. Uchinchisi oktaedr hajmini toping degan. Hajmini topishga harakat qilib ko'ramiz. Bu yerda bitta mana bu qismini yuzini hajmini hisoblab, shuni 2 ga ko'paytirib qo'ysak bo'ladi. Demak, piramidaning bitta qismini topib 2 taqsim 3 deb yozib yuboraman. 2 ga ko'paytirdim. Asos kvadrat teng bo'lib bo'lgan uchun a kvadrat va balandligimiz radiusga teng bo'lgani uchun h. Radius deb yozib qo'yamiz. 2 taqsim 3 a kvadratimiz demak 3 uzdosi 2 ning kvadrati. Ko'paytirgan radiusimiz 3 ga teng. Xo'p, 3 bilan 3 qisqartirsak bo'ladi. 2 ko'paytirilgan 9 ko'paytirilgan 2. Natijada 36 bo'lar ekan. Hajmimiz. 36 qaysi variantga to'g'ri keladi? 36 A variantga to'g'ri keladi. Demak, A javobni belgilasak to'g'ri keladi. 35-chi savolimiz mana shu tartibda hal qilindi. Davomidan ketamiz. Navbatdagi savolimiz, demak, 36-chi misol, 36-chi misolni ishlanmasini qarab o'tamiz. Eng avval bu yerdan y ni topib olsak bo'ladi. Y ni topib olamiz. 2 x minus 5 plus 6. Y shunga teng. Y ning o'rniga yozib chiqamiz. Demak, 2 ko'paytirgan y. Y ning o'rniga yozsak, demak, har birini 2 ga ko'paytirishimiz kerak. 2 ni 2 ga ko'paytiramiz. 4 x minus 5. 6 ni 2 ga ko'paytiramiz. 12 ayrilgan 3 hamda 6 x minus 5 barobar 0. Mana shu tenglik bilan, mana shu tenglama bilan misolimizni oxirigacha yetkizsak bo'ladi. 6x plus 5. Navbatda quyidagi savol. Demak, bir marta mana bu tashqaridagi moduldan qutulishga harakat qilib ko'ramiz. Ya'ni buni qanday amalga oshiramiz? 4x minus 5 hamda plus 9 teng bo'ladi 6x plus 5. Keling chiziq tortib olamiz. Hisob kitobda adashmaslik uchun. Ikkinchi safar aynan mana shuni o'zi bo'ladi, faqat endi minusligi. Minusligi bo'ladi. Demak, buni quyidagi tartibda hal qilamiz. Minus 6x minus 5. Xo'p, yaxshi. 9 ni olib o'tamiz. 9 ni olib o'tganimizdan so'ng esa yana ishni davom ettiramiz. 4x minus 5 barobar 6x minus 4. 4 ga bo'lib yuboramiz. X minus 5 barobar 1 yarim x minus 1. Endi buni yana ikkitaga ajratamiz. X minus 5 barobar 1 yarim x minus 1. X minus 5 barobar minus 1 yarim x plus 1. Ana shu tartibda. Endi buni oxirigacha yetkazib olamiz. Yarim x barobar 4. Minus yarim x bo'lar ekan. X teng bo'ladi minus 8 ga. Buni bir tekshirib olamiz. Xo'p, tekshirishni hammasini oxirida qilamiz. 2 yarim x barobar 6 ga. X teng bo'ladi 2 ga 4 ga. Endi buni 9 bu tarafga olib o'tamiz. 4
x minus 5 barobar minus 6x minus 14. To'rga bo'lib yuboramiz. X minus 5 barobar minus 1 yarım x minus 3 yarım. Ana endi buni yam ikkita ajratamiz bir marta. Plusligi bir marta, minusligi ko'rinishda. Xo'sh. X minus 5 barobar minus 1 yarım x minus 3 yarım. X minus 5 1 yarım x plus 3 yarım. Hisoblaymiz. 2 yarım x barobar 1 yarım. Mana shunday va x teng bo'ladi 15 taqsim 25 yoki 3 taqsim 5. Bu yerdan esa minus yarım x teng bo'ladi 8 yarimga. X teng bo'ladi 17 ga. Minus 17 ga. Minus 17 ga ekan. Xo'p, xlarimiz soni 4 ta chiqdi. Endi bularning qaysi biri mos keladi? Shularni yuqorida berilganlardan foydalanib tanlab olsak bo'ladi. Aytaylik, mana birinchisi minus 8 qo'ysak, 6 ko'paytirgan minus 8 plus 5 bu yerda manfiy son chiqadi. Modul manfiy songa teng bo'lishi mumkin emas, shuning uchun buni inkor qilamiz. 2 to'rni olib borib qo'yib tekshirib ko'rsak bo'ladi. 2 to'rni qo'ysak, xo'p deylik. 2 to'rni qo'yib hisoblasak, 6 ko'paytirgan 2 to'r plus 5. 2 to'r ayrilgan 5. 2 to'rdan 5 chiqarsak 2 6, 2 6 ni to'r ko'paytiramiz. Va 9 ni qo'shamiz. Natija 4 va 24 1 19 20 19 4. Bu yerda ham 14 4 va 5 19 4. Bajarilyapti. Buni bemalol javob sifatida olsak bo'lar ekan. Endi mana bu yerda 3 yarim. 3 yarimni olib borib qo'ysak, mana bu yerga manfiy chiqyapti. Bu yerda ham buni ham ola olmaymiz va minus 17 ni qo'yib tekshirib ko'rganmiz. Minus 17 ni qo'ysak, 6 ni 17 ga ko'paytirsak va 5 ni ayirsak, endi shu bu yerda qilsak, 4 ko'paytirilgan minus 17 minus 5 plus 9 barobar 6 ni 17 ga ko'paytiramiz. Aha. 6 17 ko'paytirganimizda javobimiz 60 plus 42 minus 5 bo'lar ekan. Ya'ni 102 dan ayiramiz 97 chiqish kerak ekan. Demak, bu yerda ham 97 chiqadimi yo'qmi tekshirib ko'ramiz. 21 plus afsuski bu yerda 97 chiqmadi. Demak, bu ham javob sifat bo'la olmaydi. Demak, ximiz faqat 2 u 4 javob bo'lyapti. Agar x 2 u 4 bo'ladigan bo'lsa, y ni hisoblash unchalik qiyin bo'lmaydi. Mana bu yerga olib kelib qo'yamiz. 2 4, 2 4 dan 5 ni olsak 2 6, 2 6 ga 6 ni qo'shsak demak 5 u 2 qo'shilgan 6 11 u 2 bo'ladi. Bizda haqiqiy ildizlar soni nechta degan ximiz 2 4 va 11 u 2 chiqyapti. Ya'ni soni bitta bunaqa yozilmaydi o'zi. Bitta, ya'ni ikkalasi birgalikda bitta nuqtani aniqlaganligi uchun bitta javob sifatida qabul qilamiz. X va y lar yig'indisi 2 4 ga qo'shamiz 11 u 2 ni. 13 u 6. 13 u 6 degan javob to'g'ri kelar ekan. Navbatdagi savolimiz bu bizda 36-chi savol bo'ldi. Endi 37-chi savolga o'tamiz. 37-chi savol. ABC uchburchakda AB 5, BC 7, AC 9, AC tomonidan M nuqta olingan va u nuqtadan AB va BC tomonlarigacha bo'lgan masofalar teng deb aytilgan ekan. Buni taxminan mana bu ko'rinishda qilsak bo'ladi. Do'stlar, shu yerda aylanadan foydalanib misolni ishlashga urinib ko'raman. Nega aylana? Aynan hozir tushuntiraman, chunki aylanani shartlarini bajaryapti. Deylik, keling, mana shu aylana markazidan o'tdi deylik. Endi chizmada xatolik bo'ldi. Deylik, mana shu aylana markazi bo'lsin, aytaylik. Va shu aylananing markazidan radius tushirsak x bo'ladi. Bu radius tushirsak ham bu ham x bo'ladi. Ya'ni buni ham x bo'ladi. Ikkalasi teng deb aytilganligi uchun bu radius ya'ni aylananing radiusi deb baholasak, mana shu
burchakka. Bu tarafı mayli 5 bo'lsin, bu taraf mayli 7 bo'lsin, bu tarafı 9 bo'lsin. Bizda mana shu xlar, ya'ni radius deb baholasak, shu radiuslarni uzunligi so'ralgan ekan. Buni topishga harakat qilib ko'ramiz. Eng avvalida mana bu kesmani o'tkazadigan bo'lsak, bu bizga bisektrisani beradi. Sababi aylana burchak kesilgan bo'lsa, aylana markazi va burchakni uchi bilan tutashtiruvchi kesma albatta bisektrisadan iborat bo'ladi. Agar mana bu qismni y bu tarafi 9 minus y deb olsak bo'ladi. Ya'ni bisektrisan xossasiga ko'ra bu bilan buni 7 bilan buni ko'paytmasi teng bo'ladi. Ya'ni 7 y teng bo'ladi 5 ko'paytirilgan 9 minus y formadan bemalol foydalanishimiz mumkin bo'ladi. 45 minus 5 y. Bir tarafga olib o'tsak 12 y barobar 45. Y teng bo'ladi 45 ni 12 ga bo'lganimizga. Agar 3 ga bo'ladigan bo'lsak tepa 15, past 4. Yoki biz 15 4 ga bo'lsak 3.75 deymiz. Demak, mana bu qism 3.75. Bu qism esa shunda endi 9 chiqish kerak, 5.25 bo'ladi. Xo'sh, masshtablashtirish kerak edi. Avvalo A B B C va mana bu M nuqta berilgan. Savoli so'ralgan, savol MC dan MA'ni ayir. MC ni topganmiz, MC 5.25. Mana bu 5.25 ga teng bo'ldi. Bu esa 3.75. 5.25 dan 3.75 ni ayirsak 1.5. Adashmadik shekilli. 1.5 chiqish kerak. 0 2 7 5 1 7 4 va 1 1.5. Demak, A M nuqtadan A tomongacha bo'lgan masofani toping degan. Endi bu yuza orqali hal qilinadi. Demak, modomiki bu bisektrisa ekan, bisektrisaning yuzalari qanday nisbatda ajralar edi? Bisektrisa uchburchak yuzasini quyidagi tartibda ajratadi. Misol, mana bu tarafimiz 5, bu tarafimiz 7 bo'lsa, bisektrisa hosil qilgan yuzalar ham 5A, 7A ko'rinishda bo'linadi. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, mana bu balandligimiz bo'ladi, shu bisektrisa. Demak, 5A yuzamiz teng bo'lishi kerak 5 ko'paytirilgan x bo'lingan 2. Uchburchakning endi yuzasini hisoblaymiz. Uchala tomoni berilgan bo'lsa, Geron formulasidan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. 5 ga 7 ni qo'shamiz, 9 ni qo'shamiz, 2 ga bo'lamiz. 12 21 taqsim 2, ya'ni 10.5. Yuza 10.5. 10.5 dan 5 ni olamiz. 10.5 dan 9 olamiz avvalo. Keyin 10.5 dan 9 olsak 1.5, 10.5 dan 7 ni olsak 3.5, 10.5 dan 5 ni olsak 5.5. Xo'sh, bizdan nima chiqadi bu yerda? 10.5 21 taqsim 2, 3 taqsim 2, 7 taqsim 2, 11 taqsim 2. Demak, mana bu 21 chiqadi ikkalasidan, 21 taqsim 4, do'sti 11. Demak, uchburchagimizning yuzasi aniq. Bu ayni paytda 12A ga teng bo'lish kerak. Mana shu uchburchagimizning yuzi 12A ga teng bo'lish kerak. Demak, A teng bo'ladi 21 taqsim 48 do'sti 11 ga. Endi olib kelib qo'yamiz mana bu yerga. Bu yerda 5 larni qisqartirsak to'g'ri keladi. X so'ralganda 2A ga teng bo'lar ekan X. 2A degani pastda A ni hisobladik. 21 taqsim 48 do'stida 11. Bu bilan buni qisqartirsak 24. 24 degani endi 3 ga qisqartirsak 7 taqsim 8 do'stida 11 degan javob kelib chiqadi. 7 taqsim 8 do'stida 11. 38-chi savolga qaraymiz. Rasmda bir-biriga urinuvchi 5 ta aylana tasvirlangan. AB kesma uzunligi 15 ga teng. Demak, deylik A bo'lganligi uchun RA, B bo'lganligi uchun RB ko'rinishda belgilaylik. Ikkita aylanani radiuslar yig'indisi 15 ga teng ekan. BC, BC endi B bilan C aylanani radiuslar yig'indisi 14 ekan.
va endi CD S bilan D aylana radiusining yig'indisi 12 ga teng deyilyapti. D E aylana esa radiuslar yig'indisi 10 ga teng va E A esa 11 ga tengligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda mana bu ikkalasini ayiramiz, qo'shamiz. Ayiramiz, qo'shamiz. Shunda holat nima bo'ladi? RB bilan RB ketadi, minus RC bilan plus RC ketadi, plus RD bilan minus RD ketadi, plus RE bilan minus RE ketadi, 2 RA qoladi. 15 dan 14 ayirsak 1, 12 dan 10 ayirsak 2, plus 11 RA 7 ga teng bo'ladi. Demak, bu 7 ga teng bo'lsa bu yer 8 ga teng, bu 8 ga teng, mana bu 6, 6 bu taraf esa CD ham 6, 6 bu yer 4, 4 va mana bu 7 bo'ladi. Savol: markazi C nuqtada bo'lgan aylana bilan chegaralangan sohaning yuzini toping. Demak, PR kvadrat bo'ladi. RC kvadrat RC bizda 6 bo'ldi, 6 ning kvadrati 36, 36 ni ko'paytirsak 108. 108 deb yozib qo'yamiz. Keyingisida esa markaz E nuqtada bo'lgan aylana uzunligini toping. 2πRE bo'ladi. RE ni topdik. 4 ga teng deb 2 ko'paytirgan 3 ko'paytirgan 4 24 bo'lar ekan. 39-testimiz tahlili bilan tanishamiz. Funksiya berilgan va mana shu funksiyalarning aniqlanish sohasi va qiymatlar sohasini topishimiz kerak. Bizdan f(x) so'ralgan ekan va g(x) berilgan bu yerda. Mana bu funksiyadan x ni topib olamiz. Bundan x ni topib olsak, g(x) minus 1 barobar 2x bo'lib boradigan bo'lsak, g(x) minus 1 bo'lingan 2 bo'ladi. g(x) birorta harf a bilan belgilab turamiz. Taqsim 2. Endi x o'rniga qo'yib boramiz. F a mana bu yerga a yozdik. X o'rniga 1 minus x o'rniga, demak a minus 1 taqsim 2 ni kvadrati taqsim 2. Xo'sh, bizdan nimani so'ragan? Funksiyani aniqlash sohasi. Demak 1 minus a minus 1 taqsim 2 ni kvadrat katta yoki teng 0 bo'lish kerak. Buni endi hisoblab qaraymiz. 1 ni bu tarafga, buni bu tarafga olib o'ta olamiz. Shunda a minus 1 taqsim 2 ni kvadrati kichik 1 dan a minus 1 ni kvadrati taqsim 4, 4 olib o'tsak a minus 1 taqsim kvadrati 4 bu tarafga ko'paytirsak 4 bo'ladi. Endi kvadrat 4 bo'lganligi uchun minus 2 a minus 1 2 minus 1 a 3 ko'rinishda bo'ladi. Bu aniqlanish sohasi, funksiyamiz aniqlanish sohasi bo'ladi. Endi qiymatlar sohasini hisoblang degan, qiymatlar sohasi eng kattasini topishimiz kerak bo'ladi bu yerda. Eng kattasini hisoblash uchun quyidagicha ish qilamiz. Teskari funksiyasini topib hisoblasak ham bo'ladi. Y barobar ildosida, demak qavs sochib yuborsak 1 minus x minus 1 kvadrat taqsim 4 taqsim 2 bo'lsin. 2 ni ko'paytirib yuboramiz. 2y barobar 1 minus x minus 1 taqsim 4 kvadrati kvadratga oshirib yuboramiz. 2y kvadrat anaroq 4y kvadrat 1 minus x minus 1 ning kvadrati taqsim 4 1 ni olib o'tamiz. X minus 1 kvadrat taqsim 4 1 minus 4y kvadrat ko'paytirib yuboramiz. 4 4 minus 16y kvadrat kvadrat ildiz olamiz. X barobar 1 plus minus ildosida 4 minus 16y kvadrat.
Endi mana buni aniqlanish sohasi bu funksiyamiz uchun qiymatlar sohasi bo'lib beradi. 4016 y kvadratni katta yoki teng bo'lib deb ishlaymiz. 16 y kvadrat kichik yoki teng 4 dan y kvadrat kichik yoki teng 4 taqsim 16 dan. Bundan xulosa 1 taqsim 4 bo'ladi. Y 1 taqsim 2 dan 1 taqsim 2 gacha faqat bu yerda yuqorida funksiyamizni aniqlanish sohasiga e'tibor qiladigan bo'lsak, y'imiz musbat son bo'lishi shart, chunki mana bu ifoda musbat. Musbat kvadrat ildizosi musbat va 2 bo'lganligi uchun y musbat musbatini olishga to'g'ri keladi. Ya'ni manfiysini inkor qilamiz, 1 taqsim 2 minus 4 ga 0 yozamiz. 0 dan to 1 taqsim 2 gacha degan javob bo'ladi. Bu qiymatlar sohasi bo'ladi biz uchun. 40-chi testimizni tahlil bilan tanishamiz. Demak, rasmda kichik asosi 5 ga teng bo'lgan tengyoqli trapeziya tasvirlangan va ko'rsatilgan cosinus alfa hamda cosinus beta burchaklarimiz keltirib o'tilgan. Balandlik bu yerda 4 ga tengligi qolib ketgan do'stlar. Mana shu 4 ga tengligini yozib qo'yamiz. Xo'sh, endi tengyoqli trapeziya bo'lganligi uchun mana burchak alfa bo'lsa, u holda bu burchak ham alfa bo'lishga majbur bo'ladi. Endi o'xshashligidan keladigan bo'lsak, deylik mana buni A desak, bu o'xshash mana bu uch burchagimiz o'xshash. Uch burchagimiz bilan agar bu yer deylik 5 m bo'ladigan bo'lsa, u holda mana bu taraf A M ko'rinishda bo'ladi. 5m sinus alfa ga bo'lganimiz sinus teoremasidan foydalanmoqchimiz. AM sinus beta ga bo'lganimizga teng bo'ladi. M lan qisqartirib yuboramiz. Cosinus alfadan sinus alfa ga o'tib olsak, 1 taqsim ildizosi 5. Cosinus betadan sinus beta ga o'tib oladigan bo'lsak, 11 taqsim 5 ildizosi 5 ko'rinishda bo'ladi. 5 sinus alfamiz o'rniga 1 taqsim ildizosi 5 A o'zi turadi, sinus beta o'rniga 11 5 ildizosi 5. Qisqartirib yuboramiz. 5 bilan bu 5 ham qisqaradi va A 11 ga tengligi ko'rinadi. Xo'sh, savol berilgan, markazlar orasidagi masofani toping degan. Markazlar orasi x, bu ikkita asoslar ayirmasining yarmiga teng. 11 ayirilgan 5 taqsim 2 3 ga teng. Trapeziya yuzasini hisoblang degan, o'rta chiziq bilan balandlik ko'paytmasiga teng. 11 qo'shilgan 5 taqsim 2 ko'paytirilgan 4 balandligimiz. Yuqorida e'tirof etdik buni. 16 ko'paytirilgan 2. 32 ko'rinishda javobimiz kelib chiqadi. 41-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Funksiyaning grafigi berilgan. X teng 2 da ekstrem nuqtasi deb aytilyapti. Demak, shoxlar pastga qaragan, bu yerda A manfiyligi ko'rinyapti. Ushbu kvadrat funksiyasini tenglamasini tuzib olish uchun bizga 3 ta nuqta kerak bo'ladi. Xo'sh, mana shu 3 ta nuqtani olsak bo'ladi. Ya'ni minus 4 va 0, 0 va 5, 8 va 0. X o'rniga navbat bilan qo'yib chiqamiz. Minus 4 qo'yamiz, 0 ga tenglashtiramiz. 16a minus 4b plus s. X o'rniga 0 qo'yib 5 ga tenglashtirishimiz kerak. U holda s 5 ga tengligi kelib chiqadi. 8 bersak 0 bo'lishi kerak. 64a 8b plus s. S o'rniga demak 5 larni qo'yib chiqsak, vaziyat biroz boshqacharoq bo'ladi. 0 barobar 16a minus 4b plus 5. Bu yerda ham xuddi shu 64a 8b plus 5. Endi tepani 2 ko'paytirib qo'shib borsak bo'ladi. 2 ko'paytiradigan bo'lsak 0 32a 8b 10 64a 8b plus 5. Qo'shib boramiz. 0 96a 15. Demak, a teng 15 taqsim 96 minusdan albatta bu. Yoki 3 ga qisqartiradigan bo'lsak 5 taqsim 32. Ko'rinishda bo'ladi. A'ni 5 taqsim 32 ligini topsak, endi B'ni ham topish mumkin bo'ladi. Demak, B'ni hisoblasak,
0 barobar 16 minus 5 taqsim 32 minus 4 b plus 5. Qisqartiramiz 2 bo'ladi, minus 2 yarim, minus 2 yarimga 5 qo'ysak 2 yarim. 4 b barobar 2 yarim. Demak bundan b 5 taqsim 8 ekanligi ko'rinadi. Xo'p, misolimiz ko'rinishi quyidagicha bo'ldi. Y barobar funksiyamizning ko'rinishi minus 5 taqsim 32 x kvadrat 5 taqsim 8 x va plus 5 ko'rinishda bo'ldi. Endi savol berilgan, savolga e'tibor qilamiz. X ning oraliqdagi qaysi qiymatida funksiya hosilasi eng katta qiymatga erishadi debdi. Hozir funksiyadan hosil olamiz birinchi. Demak, minus 5 taqsim 16 x plus 5 taqsim 8. Demak, bu eng katta bo'lishi uchun, yig'indi katta bo'lishi uchun x minus 6 va 9 orasida eng kichkinasini olishimiz kerak bo'ladi. Chunki 2 ta minus ko'paytirsa plus bo'ladi. Ya'ni minus 5 taqsim 16 ko'paytirgan minus 6 plus 5 taqsim 8 ko'rinishda bo'ladi-da, 2 ta minus plus bo'ladi-yu, natija kattaroq chiqadi. X minus 6 ga teng bo'lsa eng katta qiymatga erishadi. Ana endi funksiya o'zini hosilasi va funksiya o'zining ko'paytmasi 0 dan kichik bo'lishi kerak. Mana bu oraliqda funksiya hosilasi o'suvchi, musbat va x o'qidan pastda bo'lganligi uchun funksiyaning qiymati manfiy bo'ladi. Bu bajariladi bu joy. Demak, minus cheksizdan minus 4 gacha to'g'ri keladi. Endi davom ettiramiz yana. Minus 4 dan toki 2 gacha. Bu yerda funksiya hosilasi musbat, bu ham musbat, bu bajarmaydi. Chunki manfiysi olish kerak. 2 ta manfi, 2 ta musbat musbat bo'ladi. Endi keyingisi. Aytaylik 2 dan to 8 gacha oraliqda. Funksiyamiz bu yerda hosilasi manfiy, chunki kamayuvchi, bunisi esa musbat. Demak, bu javob bo'la oladi. 2 dan 8 gacha degan javob bo'lsak bo'ladi bemalol. 2 dan 8 gacha. Hamda so'ngisi 8 dan cheksizgacha funksiyamiz kamayapti. Manfiy hosilasi o'zi ham manfiy, y o'qidan pastda 2 ta manfiy musbatga aylanadi, shuning uchun bu ham javob bo'la olmaydi. Demak, javobimiz minus cheksizdan minus 4 gacha va 2 dan 8 gacha ko'rinishda bo'ladi. Xo'sh, b savolimiz aytadiki, tengsizlikning minus 6 dan 9 oraliqdagi butun yechimlari nechta degan. Biz minus 6 dan 9 gacha bo'ladigan bo'lsa, minus 6 o'zi bo'ladi, minus 5 bo'ladi va minus 4 ni olamiz. Mana bu oraliqimiz hal. Keyingisi esa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ham bo'ladi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ta. Jami 10 ta ekan ushbu misolimizning javobi. 42-savolimiz. 42-savolda tenglama berilgan. Ana shu tenglamani ishlashga harakat qilib ko'ramiz. Sinus qachon uzoq taqsim 2 ga teng bo'ladi? Shu savolga avvalo javob beramiz. Pi taqsim 3 da 2 pn va 2 pi taqsim 3 da 2 pn. Uchlarga ummahraj berib yuboramiz. Pi larni qisqartirib yuborsak bo'ladi. 3 ummahraj berib yuborsak cosinus 3x 1 plus 6n cosinus 3x teng 1 taqsim 2 plus 3n. Cosinus n ga qiymat bersak faqat 3x 1 taqsim 2 ko'rinishini hosil qilishimiz mumkin. Bu birinchi tenglamamiz bo'ladi. Endi mana bu yerda 2 pi larni qisqartirib yuborsak bo'ladi. 3 ummahraj bersak cosinus 3x teng 1 plus 3n. Yoki cosinus 3x teng bo'ladi 1 ro'ziga. Ana shu tengliklar hosil bo'ldi. Endi bulardan tenglama tuzib, javobini olishga harakat qilib ko'ramiz. 3x plus minus pi taqsim 3 2 pn x barobar plus minus pi taqsim 9 2 pn taqsim 3.
eng katta manfiy yechim so'ralgan. Buni ustidan esa 3x barobar 2pn x barobar 2pn k deylik, shuni pk taqsim 3. Xo'sh, eng katta manfiysi adashmasam bu minus pi taqsim 9 ga to'g'ri keladi. Javobimiz birinchi savolimiz uchun minus pi taqsim 9. Ikkinchi savolimizda endi aytilganki 5 pi taqsim va 2 pi taqsim deb aytilgan, minus 300 gradus, bu esa 120 gradus bo'ladi. Minus 300 gradus va 120 gradus orasidagi hisoblarni olishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu graduslarga aylantirib olsak, plus minus 20 gradus va 120 n. Nga 0 qiymat bersak, 0 emas, keling minus 2 beraylik. Plus minus 20 gradus minus 240. Plus minus 20 gradus minus 120. 0 bersek plus minus 20 gradus, 1 bersek minus 20 gradusni olishimiz kerak ekan, chunki yuqorida aytgan oraliqqa tushish kerak minus 300 gradusdan to 120 gradusgacha. Tayyor, endi bunisiga o'tib olsak, bu uchun bizda 120k, endi o'rniga minus bersak plus minus 120 va 0. Jami ildizlar soni sanaymiz. Bu yerda 2ta, bu yerda 2ta, bu yerda 2ta, bu yerda 1ta, bu yerda 2ta, bu yerda 1ta. 10ta jami. 10ta tenglamamiz 10ta ildizga ega ekan. 43-chi testimiz tahlili. Xo'sh, funksiya grafiki tasvirlangan. Avvalo mana shu funksiyaning tenglamasini hal qilaylik. Nuqtalarni aniqladik. 1 0 nuqta, 5 u 2 nuqta. X to'rniga va Y to'rniga qo'yib chiqamiz. X barobar a plus 5. Va ayirib borsak 2 barobar a plus 5 a plus 1. Endi irratsional tenglama qilib ishlashimiz kerak. Deylik, irratsional tenglamadan keyin a teng minus 1 chiqadi. Agar a minus 1 ga teng bo'lsa, b 0 ga tengligi ko'rinib qoladi. Minus 1 plus 0 so'ralgan ekan bundan, javobimiz minus 1 bo'ladi. Funksiyamiz o'zini ko'rinishi esa x minus 1. Xo'sh. Keyingi savolda 1dan 5 oraliqda OX atrofida hajmini so'ragan. 1dan 5 pi f kvadrat x formulamiz. Pi 1dan 5 gacha, demak x minus 1 kvadrati va ildiz bilan qisqarib ketadi. X kvadrat taqsim 2 minus x, bu bizda pi ga ko'paytirilgan bo'lish kerak, 1/5. Xo'sh, 25 taqsim 2 minus 5 hamda 1 taqsim 2 minus 1, bular barchasi pi ga ko'paytirilgan. 25 dan 1 taqsim 2 ni ayirsak 24, 12 bo'ladi. 5 dan ayiramiz 1 minus 4, 8 pi. Pi 3 ga teng deb olsak 24 bo'ladi. 44-chi savolimiz. Radiusi 3 yildiz 6 ga teng bo'lgan sharga eng katta hajmli konus ishga chizilgan. Eng katta hajmli konus ichki chizilyapti. Radiusi shar, sharning radiusi bor. R shar 3 yildiz osti 6. Xo'sh, bu uchun bitta formulani qo'llab yuboramiz.
Banalik uçuramız H R L L kvadrat H kvadrat R kvadrat L kvadrat 2 H R formulalardan faydalanamız. Xoş. L kvadratımız nimaga teng? L kvadratımız teng bo'ladi 2 H. Hozircha aniq emas. 3 yil do'sti 6. 6 yil do'sti 6 H. Bunga qo'yib yuboramiz. 6 yil do'sti 6 H barobar H kvadrat R kvadrat. Eng katta hajmli deganligi uchun hajm formulasidan foydalanamiz. 1 taqsim 3 pi r kvadrat h. Bu yerdan r kvadratni topamiz. 6 + 6 h minus h kvadrat. Bu yerga olib kelib qo'yamiz. Aytgancha pi 3 ga teng, birato'la qisqartirib yuboramiz. 6 + 6 h minus h kvadrat barobar. Qavs ochib olsak 6 + 6 h kvadrat minus h kub. Endi h ga nisbatan hosil olib 0 ga tenglaymiz. 12 + 6 h 3 h kvadrat barobar 0. Xo'sh, 12 + 6 barobar 3 h. H teng 4 + 6. Baralligimiz tayyor. Endi radiusimizni hisoblasak bo'ladi. R kvadrat. Birinchi yasovchidan boshlashimiz kerak. 6 + 6 h o'rniga 4 + 6. 24 6 144. L teng bo'ladi 12 ga. Demak, birinchi bizdan so'ralgan yasovchi 12 ga teng. Undan keyin hajm so'ralgan. Endi hajmni hal qilamiz. Hajm uchun bizga faqat radius kerak bo'ladi. Radius ham topib qo'ydik. 6 + 6 h o'rniga 4 + 6 minus 4 kvadrat 16 6. 144 ayrilgan 96. 20 48 chog'i. 48 va teng bo'ladi. 1 taqsim 3 pi r kvadrat h. Pi bilan 3 qisqartirib yubordik. 48 ko'paytirilgan 4 + 6. 192 + 6. 192 + 6 ga teng bo'lar ekan konusning hajmi. 45-chi testimiz bilan tanishamiz. Eni 36 cm bo'lgan tunikadan uyni tom qismiga o'rnatiladigan suv oqar. Rasmdagidek yasalgan. Suv oqari eng katta hajmga ega bo'lish uchun x ni qiymati nech santimetr bo'lishi kerak? Demak, bu paralelepiped bo'ladi. Xo'sh, yopsak mana bu ko'rinishda bo'lsa paralelepiped bo'ladi. Demak, 36-2x ni ko'paytiramiz. X ga ko'paytiramiz 15 ga. X ga nisbatan hosil olib 0 ga tenglaymiz. 36x minus 2x kvadratni hosil olib 0 ga tenglashtiramiz. 36 minus 4x teng 0. X teng 9. Eng katta suv sig'imi necha litr degan? Endi bu yerda hajmini hisoblash. Demak 9 mana bu yer 18 bo'ladi, bu 15. 15 metrda ekan, e'tibor bering. 15 metrda. Bizda litrda so'ragan, litr bo'lsa desimetrga aylantiramiz. 0.9 1.8 15 metrimiz 150 desimetr bo'ladi. Endi ko'paytirsak 0.9 ko'paytirilgan 18 15 0.9 ko'paytirilgan 18 15 ko'paytirsak 360 5 tasi 90 270 va
9 ga 27 ga ko'paytiramiz. 180 plus 63 243. 243 litrni tashkil etar ekan. Shu bilan milliy sertifikat doirasidagi misollarni qarab o'tdik. Izohlarda o'z fikrlaringizni qoldiring. Salomat bo'ling.